assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar sizlar bilan har doimhurmatli do'stlar bugun xudo xohlasa ona bola sigirlarni tadim etamiz samarqand viloyati fazargxon tuman ya'ni kattanaman mahallasidamiz o'n 17. iyun sanasi bilan ikki ming yigirma to'rt xonadonlardan egalaridan bo'lgan ona bola sigirlar o' mестный gava sigir hisoblanadi bolasi navozcha eng qizig'i qo'sh navoz ikkarasini ham ko'rsatday mana lasgae'tibor <laughs> beramiz soat olti bo'lyapti do'stlar mana tasilari einl ham zo'r hozir sii haqida to'liq ma'lumotni berib o'tamiz sigir bolasiga jaon ikkita bolasi b ikkalasi hamgina navozcha na navoziga keladigan bo'lsak hozir sizlargamana sigirimizni holati mana aka hozirgi kunda nechta si peryapti bu to'rtta beshta sog'lar deyapti mana buzoqchalari ikkalasi ham navozchi mana yeb ichishiga garantiya mana mana navozchalarimiz aka xo'rongan yaxshi emlanishda hamma narsa bo'lgan shu xonadonimizda mana do'stlar yeyilayotgan yem yumishi nima bo'lyapti endi shunda somon kinjara oratara beda ham beramiz segirga mana buzoqchalari yomon emas bitta sigir ikkita navoz tug'ibdi bunaqangi barakali buzoqchalar hammaga nasib qilsin mana akilar oladiganbo'ladigan bo'lsa ekrandagi raqamlarga bemalol murojaat qilamiz baholanishiga keladigan bo'lsak akalar o'ttiz million so'm baholanyapti mana sigirimiz ona bola egalaridan savdosi bor bemalol murojaat qilasizlar mana akilar taq qismlari sigirimiz yuvoshmi sigirimiz yuvosh deyapti mana orqa tomonlarida mana akilar yaxshi mol ekan yaxshi mol mana xo'rongina Yib ichishiga garantiya emlanishla hammasi bo'lgan mana do'stlar Sigiramiz. agarda mana shu buzoqlardan orttirgani ishda uchta to'rtta 5 beshtagacha 2 buzoqdan tashqari ikkala buzoqdan tashqari 5 ta sog'layapti deydi endi sigirimiz ham o'zi zo'r ekan Bolasi yaxshi o'zgaribdi men o'ylaymanki bu ikkalasini e, sigirimiz qaymoqli deb o'ylayman qaymoqli suti ham o'ta qaymoqliga o'xshaydi mana buzoqchalariga e'tibor beraylik mana yem o'tgan o'zi bemalol yem yemishni ham yeyapti demak do'stlar ajoyib sigircha mana keyingi Mana. hasan husanda endi bular ha? mana hasan husan, de ha? husan. demak buzoqchalar mana sigirimiz orqa tomonlari ham yaxshi kiygan. o'zi mana do'stlar yomon emas mana sigirimizni holati sigir ham chiroyligina sigir shox holatlarigaman shoxi mana sigir yesh tuz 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 tuzman joylashuvi ham yaxshi ekan mana o'zi qani tartimi ham yaxshi yumshoqkina mazza qilib so'adi opalarimiz akalarimiz so'adimi opalarimizmi endi men o'ylaymanki bitta maslahat shunda demak ikkala buzoqni ham onasini tagiga qo'yish kerak xudo xohlasa kuz fasliga hech narsa qolmadi o'zi qolganmizni to'rt besh oy ha olti oyda yeydigan bo'lsak ham buzoqlarimizni kami o'n milliondan sotadigan bo'lsak o'rtacha ona bola qo'yib berib yuboradigan bo'lsak sekirimiz o'zi bog'oz bo'ladi xudo xohlasa qochdimi qochgani yo'qmi ai nechi kunlik buzoqlar ellik kunlik demak ellik kunlik bo'ldi deyapti bug'doyni bir qaynatib bersak ikki uch marta sigirimiz srazi buqa keladi nechchinchi tug'ishi o'zi uchinchi tug'ishiga uchinchi tug'ishiga buzoqlar akan uchinchi tug'ishiga ikkala nalos tug'di xudo xohlasa mana to'rtinchisiga nasib qi'lsa işte uchta tug'adimidi allohdanamazi soppa sog'lom tug'ib bersa bo'ldi mana yuvoshgina ajoyib sigir oldiga yosh bolalarga indamaydi shoxlash yo'q umumana qizg'anisch bollar yo'q qizg'anish bolalarni shoxlash tepish unaqangi ayblari yo'q sababi o'zim ham tortib ko'rdim yomon emas mana voalar endi qochadigan mahal kelibdi badani ham yomon emas etiga e'tibor beradigan bo'lsak badani yaxshigana mana jinlari o'zi tushib mana o'zi yaxshi bo'lib qolibdi sexoronga yebb ichishiga garantiya sog'lig'iga garantiya beshta suti bor ikkala buzoqdan orttirib beshta sut sog'ib demak o'zlari ham foydalanyapti oladigan insonlar ekrandagi raqamlarga bemalol murojaat qilamiz layk like, komentariyani gumillatib kanalga ozo o'lib qo'yamiz mana shunaqangi egalaridan bo'lgan demak videolarni sizlarga taqdim etaveramiz yangidan yangi chiqayotgan videolarimizni tomosha qilish uchun azizlar kommentariya layk like, qilib akalar mana shu kanalga ozo olib qo'yigizlar qizil tugmachani bosib birinchi bo'lib demak chiqarayotgan videolarimizni siz tomosha qilasiz egalaridan o'tkir yaxshi sigirlardan bo'lsin degandi mana zo'ridan bo'lyapti qo'shini ovoz uchinchitoqishiga sigiremiz xudo xohlasa qochsa akalar kuz fasliga kelib o'zi sigirlarimiz nasib bo'lsa 40 millionga aylanadi qolgan insonlar baraka topishsin hammaga omad sog' bo'ling shu videoroligimiz davomida ko'pchilik o'ylashi mumkin o'tkir shu buzoqchalarni birovini qo'shganu deb yo'q qo'shgani yo'q mana har ikkalasiga ham mehr berib sigirimiz indamasdan turibdi mana mana akaar ikkalasi ikki tomondan mazza qilib yemayapti Ana buzoqchalarimiz sigir indamasdan turibdi mana har ikkalasi ham ajoyib mana sigirga gap yo'q sigirimiz g'in kutmasdan turibdi yonboshidan imkon bo'lsa orqa tomonda paqir qo'yib сразу sog' yuoramiz akalar muammo yo'q buzoqdar mazza qilib mana qizg'anish yo'q <laughs> a qani qani mana orqadan <laughs> satilni quyib сразу solai akalar muammo yo'q oladigan jonlar murojaat qilamiz hammaga omad sog' bo'linglar